Assalomu alaykum, hurmatli talabalar, hurmatli tinglovchilar. Mening ismim Ernazarov Akmal Abdullayevich, 1-sonli fakultet va gastro xirurgiya kafedrasi dotsenti. Men, demak, bugun aorta ravog'i okklyuzion stenotik kasalliklar to'g'risida suhbatlashamiz. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotiga ko'ra, dunyo aholisining taxminan 13-14 million kişisi demek yürek işemik kasalligi ve işemik insult hisobiga bu dünyadan ko'z yumadilar. O'zbekiston statistikasiga to'xtaladigan bo'lsak, demek yildan yilga yürek qon tomir kasalliklari bilan hastalanish O'zbekistonda oshib bormoqda ve 2019 yilga kelib 100 ming aholiga nisbatan 6 mingta bemor yurak qon tomir hastaligi hisobiga to'g'ri keladi. 6 oylik o'limni oladigan bo'lsak, taxminan 60% qon aylanish tizimi kasalliklariga to'g'ri keladi va 1 yilda O'zbekistonda 100 ming aholiga nisbatan 150 ta insult holati kuzatiladi. Ayollar ko'proq hastalanadi erkaklarga nisbatan. Ko'proq qishloq joydagi insonlar hastalanadi. Nogironlik foizi 80%dan oshib, gospital o'lim esa 20%ga yaqin. Endi O'zbekistonni demak demografik jarayoni va statistikasiga to'g'ri kelib to'xtaladigan bo'lsak, taxminan hozirgi kunda O'zbekiston aholimiz 33-34 millionni tashkil etadi va bunga hozir to'xtalamiz. Insult, demak, bilasizlar, ishemik insult bo'ladi va gemoragik insult bo'ladi. Ishemik insult bu qon yetishmovchiligi hisobiga miya to'qmasining nobud bo'lishi, gemoragik insult esa o'sha qon tomiri yorilishi hisobiga miya to'qmasini qon quyilib, demak, miya to'qmasini o'lishi kuzatildi. Taxminan bu aytganimizdek, demak, 100 ming aholiga nisbatan 150 ta insonda insult kuzatilsa, demak, 33 million aholiga nisbatan bir yilda 45 mingta insult kuzatilgan ekan. Endi ishemik insult insultlarning ichida katta ulushni tashkil etadi, ya'ni 85%ni tashkil etadi. Gemoragik insult 15%ni tashkil etadi va raqamlarga agar e'tibor beradigan bo'lsak, demak, hozirgi kunda taxminan 150 mingga yaqin kishi insult hisobiga, demak, o'z-o'ziga xizmat qila olmaydi. Ya'ni nogironlik foizi ishemik insultda juda ham yuqori. Endi demak, aorta ravog'i okklyuzion stenotik kasalliklarini asosiy zararlanishi bu slaydda ko'rsatilgan, demak, truncus brachiocephalicus, umumiy yuqori arteriyasi, ichki yuqori arteriyasi, demak, umrov osti arteriyalarida zararlanishlar ko'proq uchraydi. Eng asosiy zararlanishni ko'p uchraydigan joyi bu uyqu arteriyalarining bifurkatsiya sohasi, ya'ni umumiy uyqu arteriyasini ichki uyqu arteriyasi va tashqi uyqu arteriyasiga bo'lingan joyda, demak, shu okklyuzion stenotik kasalliklar ko'p uchraydi. Demak, anatomiyani yana bir ahamiyatli tomoni biz bilishimiz kerak bo'lgan tarafi, demak, Willis-Diff halqasi, ya'ni miya ichida 4 ta arteriya, ya'ni uyqu arteriyasi, 2 ta uyqu arteriyalari va demak umrov arteriyalari, arteriya vertebralis, demak miyani asosida Willis-Diff halqasini tashkil etadi. Buni ahamiyatli tarafi, demak, bosh miyani ishemiyaga kompensatsiya kuchini da ahamiyatli bo'ldi. Aorta ravog'i
zararlanishini demak asosiy sabablari bu birinchi bu ateroskleroz. Ateroskleroz taxminan 80-90 foiz holatda okklyuziostenotik kasalliklar ateroskleroz hisobiga bo'ladi. Keyingi bosqichda demak patologik deformatsiyalar turadi taxminan 10-15 foiz va spetsifik aorta artrit 7-10 foizni tashkil etadi. Bundan tashqari fibroz mushak displaziyalar, ekstravazal kompressiyalar sabab bo'lishi mumkin. Bundan tashqari demak radiatsion stenozlar bor, tashqaridan jarohatlar bor. Demak, sabablar juda ko'p. Lekin asosiy biz bugun gaplashadiganimiz demak mana shu ateroskleroz, patologik deformatsiya, nospetsifik aorta artrit va o'sha demak fibroz mushak displaziyalar asosiy sabablar to'g'risida gaplashamiz. Demak, endi aterosklerozga qisqacha to'xtaladigan bo'lsak, albatta ateroskleroz bu sistemali kasallik, mushak va mushak elastik tipidagi arteriyalarni ko'pincha zararlaydi. Ularda o'sha lipidlar, proteinlarni demak yig'ilishi natijasida, demak xolesterin yig'ilishi natijasida, demak tomir ichkariga qarab bo'rtib, demak o'sha okklyuziya yoki stenozni chaqiradi. Endi mana bu slaydda demak bir uyni issiqlik sistemasini ko'rsatdim. Ya'niki tushunish maqsadida demak masalan zang suv mana shu sistema bo'yicha aylangani hisobiga demak har bitta uyda necha etaj bo'lishidan qat'iy nazar demak har bir uyda demak bu trubalarni kesib ko'rilganda demak zang suv hisobiga trubani ichini qum bosganligini ko'rish mumkin. Demak ateroskleroz ham qondagi muammo. Ya'ni qon qayerda aynalsa, demak tomir qayerda bo'lsa, ya'ni o'sha mushak tipidagi va mushak elastik tipidagi qon tomir bo'lsa, o'sha yerni zararlaydi. Buni aytishdan maqsad tushuntirishki, ya'ni aterosklerozning sistemali kasalligini, ya'ni ateroskleroz bilan xastalangan insonda faqatgina miya qon tomiri yoki bo'lmasa faqatgina yurak qon tomiri zararlanmaydi. Demak, mana yurak ishemik kasalligi bilan kelgan bemorda albatta uyqu qon tomirlari ham zararlanadi. Uyqu qon tomirlarini bilan muammosi bo'lib kelgan shikoyati bilan kelgan bemorda yurak qon tomirlari yoki bo'lmasa oyoq qon tomirlari yoki bo'lmasa buyrak qon tomirlarining zararlanishini topish mumkin. Ya'ni bu muammo multifokal, multidisiplinar muammoligini tushunishimiz kerak. Endi demak insult to'g'risida bugun gaplashadigan bo'lsak, asosan demak ishemik insult nazarda tutiladi insult deganimizda temamizda demak asosan demak aterosklerotik plakchalar, aterosklerotik plakchalarni o'zi tomir ichini qisqartiradi va qon hajmi o'tishi demak mana shunaqa qisqargan stenozlangan demak tomirdan qon hajmini o'tishi kamayadi. Bundan tashqari mana shu qon hajmi kamayishidan tashqari demak insult bo'lishiga yana bir sabab mana shu aterosklerotik plakchalarda tromblar hosil bo'lishi yoki bo'lmasa aterosklerotik plakchalarni nekrozga uchrashi natijasida fragmentatsiya bo'lishni boshlaydi. Ya'ni o'sha trombmi yoki aterosklerotik plakchani bir qismi fragmentatsiya bo'lib miyani ichiga ketib, demak miyani ichida o'sha o'zidan kichkina kalibrdagi tomirni yopgandan keyin o'sha sohada qon aylanishni buzadi va ishemik insultga olib keladi. Mana taxminiy demak ko'rinishi aterosklerotik plakchani va mana siqilgan tomir, siqilgan tomirdan qon hajmi kamayib borib mana o'sha insultni yoki bo'lmasa mana shu trombni uchib ketishi natijasida mana boradi o'zidan kichkina tomirni yopib, demak mana
şu sahada insultunu alıp gelir. Şimdi bir narsanı yana aytib o'tishim kerak. Boya ko'rsatdim, taxminan 50% bu ichki uyqu va tashqi uyqu arteriyasi bifurkatsiya sohasida joylashadi. Endi nimaga bu sohada ko'pincha joylashadi? Aterosklerotik o'zgarishlar boya aytganimizdek mushak va mushak elastik tipidagi, ya'ni o'rtacha kalibrdagi tomirlarni zararlaydi va uyqu qon tomirida ham, oyoq qon tomirida ham bifurkatsiya sohalarini zararlaydi. Bunga bitta tushuntirish borki, ya'ni mana shu bifurkatsiya sohasida laminar qon oqimi turbulent qon oqimiga aylanishi hisobiga, demak, mana shu yerda aterosklerotik plakchalarning ko'proq o'sishi degan, demak, tushuntirish olimlar tomonidan mana shunaqa tushuntirish bor. Endi tekshirish usullari. Albatta, bunday kasallarni tekshirish usullari oddiydan murakkabga qarab boriladi. Demak, oddiy tekshirish usullari bizga taxminan 70-80% holatlarda uyqu qon tomirlarida zararlanish borligini aniqlab beradi. Birinchi, bu bo'yin qon tomirlarini pulsatsiyasini aniqlash. Bo'yin qon tomirlarining pulsatsiyasi, demak, muskul sterna kleida mastoidesini ichki yuzasida ikkala barmoqni qo'yib aniqlaniladi. Demak, albatta mantiqiy, agar pulsatsiya bo'lmasa, demak, tomir bekilganligidan dalolat. Demak, pulsatsiya bo'lsa yoki bo'lmasa, demak, simmetrik bo'lmasa, demak, stenoz dalolat berishi mumkin. Demak, nafaqat bo'yin qon tomirlari, okklyuzion stenotik kasalliklar anatomiyasini eslaydigan bo'lsak, demak, qo'lga ham tomirlar chiqadi aorta ravog'idan, demak, qo'llardagi magistral tomirlarni ham, demak, albatta mana umrov osti, demak, bilak, tirsak arteriyalarida ham, demak, pulsatsiyani aniqlash bizga, demak, tashxis qo'yishga yordam beradi. Ikkinchi, bu arteriyalar auskultatsiyasi. Demak, o'rganib qolganmiz biz yurakni eshitish yoki bo'lmasa o'pkani eshitishni, albatta, demak, tomirlar ham, magistral tomirlar ham eshitilishi kerak. Eshitsa bo'ladi ularni ham va eshitish shart. Demak, bunda agarki tomirda 60-70% stenoz bo'lsa, demak, sistolik shovqin eshitiladi auskultatsiyada. Demak, o'sha magistral tomirlarni bo'ylab sistolik shovqinni biz eshitishimiz mumkin. Va keyingi yana bir tekshiruv, oddiy tekshiruvlardan, bu qon bosimini o'lchash. Demak, qo'lda biz qon bosimini o'lchashni bilamiz, takrorlab o'tirmaymiz, lekin to'xtalmoqchi edimki, albatta qo'lda o'lchanganda ikkita qo'lda o'lchanish kerak. Ikkita qo'lda o'lchanish kerak. O'rtacha 10 mm simob ustuniga farqlanishi mumkin o'ng qo'l va chap qo'l bir-birida. Agar 10 ta, 15 ta, 20 tadan oshiq farq qilsa, demak, biz okklyuzion stenotik kasallik qayerdadir, demak, ruh ostidami, yo'qmi, arteriyasidami, demak, o'zgarishlar borligiga gumon qilishimiz mumkin. Demak, mana shu oddiy usullar yordamida biz tekshiruvni boshlashimiz kerak va bizga bu usullar taxminan 50-60% holatda zararlanish bormi yoki yo'qmi bizga aniqlab beradi. Keyingi tekshiruv murakkablashib boradi albatta. Keyingi tekshiruv bu uyqu qon tomirlarini ultratovush yordamida tekshirish. Ya'ni uyqu qon tomirlarini, umumiy tomirlarni dupleks skanerlash amaliyoti. Demak, bu tekshiruv ham qiyin tekshiruv emas, noinvaziv. Demak, bunda uyqu qon tomirlarini stenoz darajasini,
qon tomirlarida qon oqimi tezligini, ateroskleratik bileşkelerini, karakteri, tiplerini anıqlaşımız. Yani ki 100% yaxshi mutaxassis qo'lida bu qon tomirlari yoki bo'lmasa umr osti tomirlarini zararlanishini, arteriyadan zararlanishini 100% demak bilishimiz mumkin. Endi poliklinika darajasida tekshiruv algoritmiga, demak boyagi aytgan fizikal ko'rigimiz, ya'ni auskultatsiya, qon bosimini o'lchash, pulsatsiyani aniqlash kiradi. Bunday bemorlarda albatta nevrologik statusni tekshirish, ya'ni bosh miya qon aylanishi yetishmovchiligi oqibatida kelib chiqadigan klinik belgilar bor yoki yo'qligini tekshirish kerak va dupleks skanerlash amaliyotini bajarishimiz kerak poliklinika sharoitida. Agarki biz statsionar sharoitida tekshiruvlarni imkoniyatimiz bo'lsa yoki statsionar sharoitida ishlayotgan bo'lsak va bemor bizga murojaat qilsa, yuqoridagi tekshiruvlarga qo'shimcha, demak, angiografik tekshiruvlarni bajarishimiz kerak. Albatta, angiografik tekshiruvlar ikki xil, demak, selektiv invaziv tekshirish usullari bor va noinvaziv tekshirish usullari bor. Bu noinvazivga, demak, kompyuter tomografik angiografiya yoki bo'lmasa magnit rezonans angiografiya kirsa, demak, selektiv angiografiya bu invaziv tekshiruv, bunga ham o'zini ko'rsatmasi bor. Bu to'g'risida to'xtalamiz. Biroz keyinroq. Demak, klinikasiga keladigan bo'lsak, bemorlar shikoyati qilib keladi bizga. Demak, klinikasini tushunish uchun albatta klassifikatsiyasini bilishimiz kerak. Klassifikatsiya 1979-yilda Anatoliy Vladimirovich Pokrovskiy akademik tomonidan ishlab chiqarilgan klassifikatsiyani ishlatamiz. Bu klassifikatsiyaga binoan surunkali bosh miya qon aylanishi yetishmovchiligi 4 darajaga bo'linadi. Demak, 1 daraja bu asimptom daraja, 2 bu transitor ischemik ataka yoki xuruj darajasi, demak 3 distirkulator ensefalopatiya va 4 darajasida, demak, o'tkazilgan insult darajasi deb tushuniladi. Endi 1 daraja asimptom daraja nima degani? Asimptom so'zi bilan, demak, bemorda hech qanday belgilar bo'lmaydi. Surunkali bosh miya qon aylanish yetishmovchiligini belgilari bo'lmaydi. Ya'ni tomirlarda, uyqu tomirlarida o'zgarish bor, lekin bemorda bu klinik namoyon bo'lmaydi. Ba'zi holatlarda kamdan-kam uchraydi, lekin uchraydi. Ichki uyqu qon tomiri bir tomonda, ba'zi holatlarda ikki tomonlama ham yopiq bo'lishi mumkin, lekin bemorda klinik belgi bo'lmagan, ya'ni insultdan bo'lmagan, boshqa shikoyatlar ham bo'lmagan. Bunday holatlar asimptom deyiladi. Asimptom darajasini da bemorlarni aniqlash albatta murakkab. Kamdan kam shikoyat qilmagan bemorda albatta kasallikni aniqlash qiyin. Lekin boya ahamiyat bergan bo'lsanglar, bizning slaytimizda bor edi. Demak, tekshiruvlarda 50 yoshdan yuqori bo'lgan insonlarda dupleks skanerlashni, demak, standartga kirgizilgan. Ya'ni yoshi o'rta yosh va ulug' yoshdagi insonlar demak, tibbiyot xodimiga tekshiruvga kelganda, masalan, qon bosimiga tekshiruvga kelganmi yoki bir qanaqadir xirurgik churra bilan kelganmi, xolitsistit bilan kelganmi, demak, albatta standart screening tekshiruv xuddi umumiy qon analizini olgandek yoki bo'lmasa EKG qilgandek, demak, albatta uyqu qon tomirlarini ham dupleks qilinishi bajarilishi kerak. Ana shunda, demak, asimptom kasallarni aniqlash foizi oshib boradi. Asimptom darajadagi kasallarni aniqlash foizining oshishi bizga, demak, davolashda juda ham muhim.
Bu doğrusu da hali yani toxtalamız. İkinci derece bu transitor işimik huruç derecesi. Yani boş miya kon aynalışının vaxtinçelik büzülüşü. Yani bimarda kuz görmeyi kalışı mümkün. Yok ki bu yarımı mesela. Yok ki bu kol ayak işlemeyi kalışı mümkün. Bu cereyo bir saatin içinde demek tiklenişim. Bir saatin içinde tiklenişim mümkün. Bunday holatlar transitor ishemik xuruj holati deyiladi. Albatta bu holat jiddiy holat. Agarda bunday bemorlar e'tiborsiz qolsa yoki bo'lmasa davolash taktikasi noto'g'ri tanlansa, demak bu bemorlarda ko'pincha demak bu transitor ishemik xurujlar katta insultga aylanadi va yomon oqibatlarga olib keladi. Demek disirkulator encefalopatiya üçüncü derecesi. Bunda bemorlar baş ağrığı, başta ağırlık hissi, tez charchash, ishlash qobiliyati yoki xotirani pasayishiga shikoyat qiladi. Bunday holatlar biz man misol keltiraman. Demak, buni yosh ulug' odamlar, qariyalarda mana islomiyda nechinchi yil hozir, nechinchi sana, qaysi oy, yoki bo'lmasa qaysidir ismlarni eslay olmasligi mumkin, qaysidir demak voqealarni eslay olmasligi mumkin. Demak, bunaqa holatlar ko'p qariyalarda kuzatiladi. Demak, bu yumshoq kechuvi, ya'ni katta insultdan emas, transitor ishemik ataka emas, ya'ni o'sha surunkali bosh miya qon aylanish yetishmovchiligini yumshoq kechuvi deb tushunsa ham bo'ladi. Bunda bemorlarda demak og'ir qanaqadir shikoyat bo'lmaydi. Ko'pincha bunaqa holatlarni qariyalikka biz bog'laymiz. Qariyalikka bog'laymiz. Va 4-chi darajasi bu ishemik insult darajasi. Albatta bu og'ir vaziyat ishemik insult gemiparez, gemisimptomatikalar bilan namoyon bo'ladi. O'lim foizi ham taxminan 30-40 ba'zi holatlarda 50%gacha ham tashkil etadi. Demak, klassifikatsiyasini tushunganimizdan keyin, klinikasini tushunganimizdan keyin, demak, Whitlick standardga yana qaytamiz. Boyagi tekshiruvlar bizga nima beradi? Whitlick skaner tekshiruvi mana bu demak, rasmda ko'rinyapti. Mana qon tomirini ichida atrosklerotik plakchani o'sganligi va qon mana bu ingichka yo'l orqali o'tayotganini demak biz ko'rishimiz mumkin. Ya'ni 90-95%gacha atrosklerotik plakcha qon tomir ichini yopib qo'ygan. Yoki bo'lmasa mana bu kartinada demak biz mana atrosklerotik plakchani bo'rtib qolganligini mana shu tomirni ichida birdaniga bo'rtma hosil qilganligini ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda tomirni ichi bir me'yorda, ya'ni birdaniga bo'rtmasdan yoki mana bunday bo'lib emas, demak bir me'yorda har taraflama bir me'yorda siqilib borayotganini mana oq demak tomirni devori bo'lsa, demak mana bu qora qon o'tib turgan joy, demak tomir devori bir me'yorda qalinlashib ketganligini ko'rsak bo'ladi. Demak stenoz tekshiruvda stenoz darajasi muhim o'ringa ega, nimagaki stenoz darajasiga qarab operatsiyaga ko'rsatma bo'ladi. Ya'ni hamma stenozlarda ham xirurgik amaliyot bajarilmaydi. Albatta unga biz ko'rsatmadan to'xtalamiz. O'shaning uchun demak stenoz darajasi ham demak mana 5 ta darajasi bor: kichik stenoz, o'rtacha stenoz, yaqqol, kritik va okluziya, ya'ni to'liq yopilib qolsa okluziya deyiladi. Demak mana shu klassifikatsiya ham demak stenoz darajasi bo'lib aniqlanadi. Endi stenoz darajasi albatta muhim, lekin yana bir muhim
qirrasi bor ateroskleratik plakchani tipi. Ya'ni ateroskleratik plakchani ham 5 ta tipi bor. Mana bu tiplarga qarab, demak, biz ateroskleratik plakcha xavflimi yoki xavfsizroqmi bilishimiz mumkin. Ya'ni ateroskleratik plakchani tiplarida bir muhim jihat borki, uni o'sha embalogenligi, uni o'sha mana ateroskleratik plakcha bo'lishi hisobiga asta-sekin nekrozga uchrashni boshlaydi-da va boya aytganimizdek fragmentatsiya beradi, ya'ni parchalanib o'zidan, demak, o'sha ulkan ateroskleratik parchalarni qonga tashashni boshlaydi va ular tepaga qarab yurib embalogen insultni olib keladi. Demak, shu holat ham dupleks tekshiruvida ahamiyatli. Demak, mana 5 ta tip. Endi keyingi tekshiruv boya aytganimizdek statsionar sharoitida tekshiriladigan yoki demak, murakkabroq tekshiruvlardan bu angiografik tekshiruvlarimiz. Noinvaziv to'xtalamiz. Birinchi, demak, noinvaziv degani bu katta, demak, tanaga kirmasdan, invaziya qilmasdan, demak, tekshirish shular. Ya'ni venaga kontrast modda yuborib, kompyuter tomografda tomirlar kontrastlangan vaqtida, demak, kompyuter tomograf yordamida tekshiriladi. Mana bu yerda, demak, ichki yo'l arteriyasini stenozi, ya'ni kalsiy bilan to'yingan ateroskleratik bilashkalarni ko'rishimiz mumkin. Mana oppoq bo'lib turibdi. Mana odamning jag' suyagi oq. Qattiq bo'ladi suyak. Mana shu tomirning ichida ham, demak, kalsiy nervli plakcha shunaqa qattiq bo'ladi. Yoki bo'lmasa, mana uyqu arteriyasini patologik deformatsiyasi, ya'ni ilon iziga o'xshab, demak, qishayib, demak, miyaning ichiga kirib ketayotganligi. Mana bu yerda, demak, tronkus braxiocefalicus yoki nomsiz arteriyani va umumiy, demak, uyqu arteriyani yo'qligini biz ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda, demak, uyqu arteriyani, demak, mana bu yerda patologik deformatsiyasi, kinking deymiz, mana bu yerda cooling, ya'ni bitta aylana hosil qilib, demak, miyani ichiga kirib ketayotganligini, demak, MCKT tekshiruvida biz aniqlashimiz mumkin. MCKT tekshiruvi yana bir muhim tomoni, bizga odam tirikligida, demak, Velizyev halqasini ham ko'rsatib beradi. Velizyev halqasini, uni, demak, bog'lovchi arteriyalar yo'qligini ko'rsatadigan, ya'ni kompensatsiya xususiyati bu holatda kamayib boradi. Mana Velizyev halqasi ko'rinib turgan holatda. Yana bir mana rasm, demak, uyqu qon tomiri borib, demak, bitta qaytib, keyin miyaning ichiga kirib ketayotgan holatda ko'rsatilgan rasmda. Mana bu yerda mana cooling. Cooling, yana qaytaraman, bitta aylana hosil qiladi-da, miyaning ichiga kirib ketadi. Boya biz aytganimiz ateroskleroz bilan sabab ko'proq bo'lsa, ikkinchi o'rinda patologik deformatsiyalar, ya'ni tomirni cho'zilishi, uzayishi turadi. Mana shu holatlar demak, mana bu yerda mana uyqu chap uyqu arteriyasining to'liq trombozi, ya'ni yopiqligi ko'ringan, mana bu yerda ham to'liq yopiqligi. Demak, mana bu yerda kritik stenoz mana to'liq yopilish arafasidaligi ko'ringan. Mana bundan tashqari, demak, mana bu spesifik aortaartritda uyqu tomirlarini ichkaridan siqilib ketishi ham mana mana bu arteriya vertebralis, demak, buni ham, demak, MCKT'da biz tekshiramiz. Buni endi stenoz darajasi boya aytganimizdek kritik stenoz, okklyuziya qanaqa bo'lishi, demak, bu rasmda berilgan.
Albatta ham demek bu keyingi tekshiruv selektiv angiografiya. Boya aytdim to'xtalamiz deb, demak selektiv yoki bo'lmasa invaziv angiografik tekshiruv tekshiruv maqsadida kamroq qilinadi, ko'proq qilinadi diapeptik maqsadda, ya'ni ham tekshiruv birato'la davo maqsadida yoki bo'lmasa boshqa bir sohani tekshiryapti, masalan yurakni koronarografiya qilyapti yoki bo'lmasa oyoq arteriyalarini angiografik tekshiruvini qilyaptida, shuncha agar uyqu arteriyalarini tekshirish kerak bo'lsa shunaqa holatlarda qilinadi yoki bo'lmasa tekshirilib birato'la davo chorasi stentlash yoki dilatatsiya qilish choralari agar ko'zda tutilayotgan bo'lsa shunaqa holatlarda qilinadi. Nima uchun? Chunki bu invaziv tekshiruv. Invaziv tekshiruv bo'lgandan keyin o'ziga yarasha xavf xatari ham bor bu tekshiruv. Endi tashxisni qo'ydik. Mana stenoz darajasini aniqladik, dupleksda angiografiya qildik, tashxisni qo'ydik. Albatta bizda ikki xil yo'l bor. Birinchi yo'l bu davo yo'li, bu xirurgik davo yo'li. Albatta xirurgik davoga ko'rsatma bo'lishi kerak. Boya aytganimizdek, har doim ham xirurgik davo bajarilmaydi. Asosan demak 60-70% stenoz bo'lsa, stenoz darajasi yildan-yilga o'sib borayotgan bo'lsa, demak bu asimptom bosqichda, simptomli bosqichida, demak 60% yoki bo'lmasa demak embologen plyashkali, embologen platchali holatlarda 50-40% ham operatsiya taklif qilinadi, ko'rsatma qo'yiladi operatsiyaga. Nimaga? Boya aytganimizdek, demak embo uchib ketsa, demak yani o'tkir qon aylanish buzilishiga olib keladi va bemorlar invalid bo'lishiga yoki bo'lmasa bemorni o'limiga sabab bo'ladi. Endi insultni muddatlari, insultdan keyingi operatsiya qachon qilinadi? Masalan, erta muddatda operatsiya qilish kerak degan tarafdorlar ham bor. Lekin biz tavsiya qilamiz, demak, va ko'p olimlar tavsiya qiladi, demak, insultdan keyin 3-4 haftadan keyin reabilitatsiya bo'lgandan keyin bemor operatsiya qilinishi taklif etiladi. Lekin bir holatda, ya'ni tranzitor ishemik xuruj holatida, boya aytganimizdek, demak, xavf tug'ilyapti, katta insultga aylanish xavfi bor. Bunday holatlarda bemorlarni shoshilinch ravishda, tezda operatsiya qilish tavsiya qilinadi, katta insultni oldini olish maqsadida. Endi jarrohlik amaliyotiga qarshi ko'rsatmalar ham bor. Bu o'sha boya aytganimizdek erta davri insultni nima uchun erta davrda qilinmaydi? Chunki ishemik insult gemoragik insultga aylanib ketishi mumkin, ya'ni transformatsiyasi bo'lishi mumkin. Insultdan keyin chuqur nevrologik defitsit bo'lsa, odam demensiya holatiga yetib qolgan bo'lsa, ya'ni hech narsa tushunmasdan, hech narsa demak holatlarda operatsiyani natijasi ham yaxshi bo'lmaydi, kutilmaydi yaxshi natija kutilmaydi va inoperabel onkopatologiyalarda, yurak yetishmovchiligini og'ir bosqichlarida albatta kutilayotgan natija riskdan kamroq bo'lgan holatlarda operatsiya qilinmaydi. Endi xirurgik davo usulini ham ikki xili bor. Bu ochiq xirurgik amaliyot, ochiq endarterektomiya va yopiq xirurgik amaliyotlar, bu stentlash amaliyotlar. Demak, albatta bularni ham o'ziga yarasha ko'rsatmalari bor, bu to'g'risida ham to'xtalamiz. Demak, ochiq amaliyotlar sxematik tarzda mana musculus sternocleida posteriorusni ichki yuzasidan demak kesma qilib ochiladi va mana uyqu arteriyalari zajimga qon tomir zajimlariga qo'yilib, demak kesilib
olunup plakça olup taşlanadı da demek bu şey kesilgen joy gel demek yama buna demek bizni amaliyathanada qilingan mana operatsiyalar mana ichki yo'lakda arteriyasi kesilmayapti demek mana bu sariq plakcha olib tozalandi mana toza holati ichki yo'l arteriyasi nima va mana autovenoz yamoqni olib demek mana shu kesilgan joyga demek yamalar mana bunday holat kuzatiladi. Bu autovenoz yamoq. Endi autovenoz yamoqdan tashqari yana alla yamoqlar bor, ya'ni sun'iy yamoqlar ham bor, lekin demak autovenoz ya'ni bemorning o'zini venasidan, katta teri osti venasidan olingan yamoqlar demak yaxshi natijalar beradi. Demak, bundan tashqari demak ksenoperikarddan ham yamoqlar bor. Mana atrosklerotik plakchani ko'rinishi mana taxminan 3 santimetrli mana ichini ko'ryapsizlar qoraygan ya'ni nekroz o'choqlari bor mana yana ko'rinishi atrosklerotik plakcha. Demak ikkinchi usul bu hozirgi ko'rsatganimiz bu klassik karotid endarterektomiya edi. Bu ikkinchi usul bu eversion karotid endarterektomiya ya'ni eversiya qilib ya'ni o'sha bifurkatsiya sohasi kesilinadi va eversiya ya'ni tashqariga qarab yuqori arteriyasi pastga qarab tortilganda atrosklerotik plakcha o'zib qoladi va olib tashlangandan keyin demak o'sha eski o'zaniga ichki yuqori arteriyasi qayta tikilib qo'yiladi. Bu fiziologik noq hisoblanadi klassik karotid endarterektomiyaga qaraganda. Mana bu bizni operatsionniydagi demak holati uni kesildi, eversiya qilib olindi, toza bo'lgandan keyin demak uni qayta o'zini o'zaniga ichki yuqori tikib qo'yiladi. Endi savol tug'iladi, tomirlarni operatsiya qilayotganda arteriyalarni operatsiya qilinayotganda albatta zajimlar qo'yiladi, ya'ni qon oqimi to'xtatiladi. Bunday holatlarda ham insult kuzatilishi mumkin. Bu savol albatta. Albatta kuzatilishi mumkin. Chunki operatsiya o'rtacha 20-40 minut o'rtacha davom etadi va bu muddatda albatta ba'zi bemorlarda intraoperatsion insult kuzatilishi mumkin. Endi intraoperatsion insult kuzatilishini oldini olish maqsadida bosh miya qon aylanishini, demak, buzilishini oldini olish maqsadida bosh miyani himoya qilish prinsiplari ishlab chiqarilgan olimlar tomonidan. Birinchisi bu qon bosimini o'sha tomirlarni siqqan paytda qon bosimini, umumiy qon bosimini, sistemali qon bosimini oshirish. Ikkinchisi bu demak chuqur narkozga kirgizish. Ya'ni chuqur narkozga kirgizilganda ham demak miya ishemiyaga chidamliligi oshib boradi. Yana bir usul bu sun'iy gipotermiya chaqirish, ya'ni miyani sovutish. Sovutib metabolizmni kamaytirib miyani qonga bo'lgan ehtiyojini kamaytirish holatlari. Demak bunday holatlar miyani o'sha ishemiyadan himoyasiga kiradi va yana bir usul eng yaxshi va samarali usul bu sun'iy vaqtinchalik shuntlarni ishlatish, ya'ni arteriyalararo shuntlar, ya'ni tomirning ichiga, demak, mana bu bir uchiga, mana bu bir uchiga tiqiladida, umumiy yuqori arteriyasi bilan ichki yuqori arteriyasiga, demak, operatsiya mahal qon mana shu shunt orqali o'tib turadi, ya'ni miyani qon aylanishi to'liq to'xtamaydi. Endi operatsiyalarni mana klassik eversion dan tashqari demak mana
ko'p yillar oldin ishlatiladigan operatsiyalarni sxemasi bu va hozirgi kunda demak bunday operatsiyalar albatta kam, ya'ni hozirgi kunda gibrid operatsiyalar ko'proq ishlatiladi, lekin biz buni ko'rsatmoqchimiz tushunishinglar uchun va hozirgi kundagi bu operatsiyalar nospetsifik aorta artritda qilinadi. Ya'ni o'sha tomirlarni katta qismi zararlanganda, demak katta-katta shuntlar, protezlash, aorta yuqu protezlashi amalga oshiriladi. Chunki aorta umri osti protezlash amalga oshiriladi. Mana bunday holatlarda, demak mana bu operatsiya bajarilgan. Aorta umri yuqu demak shuntlash amaliyoti va bu shuntdan demak umri osti arteriyasiga ham demak bir tarmoq berilgan. Demak mana bu holat mana o'ng qo'l arteriyasi ishemiyasi va o'ng uyqu havzasi ishemiyasi bo'lganligi hisobiga demak shunday amaliyot bajarish tavsiya etiladi. Demak yana qanaqa turli xil amaliyotlar bor mana son uyqu shuntlash amaliyotlari uyqu demak umri osti arteriyasi shuntlash umri osti uyqu arteriyasi shuntlash amaliyotlari shunaqa operatsiyalar ham bor mana demak rezeksiya qilib demak mana umumiy uyqu arteriyasiga tikish amaliyoti bu sxemada ko'rsatilgan. Demak mana bu yerda mana umumiy umri osti arteriyasi okkluziyasida xuddi shunaqa demak mana bu yerga demak qaytadan protezlash amaliyoti bajarilgan. Bu holatda nima uchun operatsiya qilinadi? Mana qo'l ishemiyasi qo'lga boradigan chap qo'lga boradigan tomir bekib lekin miya qon aylanishi yetishmovchiligi kuzatiladi. Nima uchun? Chunki mana uyqu qon tomirdan miyani ichiga qon kiradi. Demak, qo'lga qon boradigan qismi yopiq. Demak, qo'l harakat yoki bo'lmasa qo'lni ishlatganda, demak, qo'l miyani ichidagi qonni demak, arteriya vertebralis orqali o'g'irlashni boshlaydi. Sindrom Apgrada buni deydi yoki bo'lmasa Still sindrom, ya'ni shu umurtqa arteriyasidan vertebralisdan demak qon miyani ichiga kirishi kerak edi, lekin bu holatda miyani ichidan qon qo'lga borishni boshlaydi va bemorda uyqu qon tomirlari ochiq, o'zgarishlar yo'q, lekin bemor qo'l bilan harakatlanganda yoki jismoniy mehnat bajarayotganda bosh miya qon aylanish yetishmovchilik belgilari yuzaga keladi va holatlarda insult bilan ham tugashi mumkin. Demak mana toronkus braxiocefalikusni to'liq yopilishida mana protezlash amaliyotlari. Endi bu amaliyotlar albatta ko'pincha tarix qoldi. Hozirgi holatlarda endovaskular usullar bilan yoki gibrid usullar bilan bu muammolarni hal qilishga erishilmayapti. Endi bu amaliyotlar nima uchun qiyinroq bajarish, ya'ni aortada ishlanganligi uchun sternotomiya, ko'p qon yo'qotishlar bilan yoki ko'p asoratlar bilan tugagan tugallanishi mumkin. O'shaning uchun mini invaziv texnologiyalarni rivojlanishi bu operatsiyalarni asta-sekin siqib chiqarib chiqaryapti. Demak mana man klinik misollar sizlarga ko'rsataman. Demak mana bu holatda mana bizni klinikada bajarilgan tomirni mana umumiy uyqu tomirni chap umumiy uyqu arteriyasini to'liq yo'qligi okkluziyasi ko'rsatilgan va gibrid amaliyot demak
kon tomirini endi arteriktomiya bajarib, umumiy qon tomiriga biz mana demak stent qo'yib, demak umumiy qon tomirini to'liq tiklashga erishganmiz. Mana amaliyotdan oldingi holat va amaliyotdan keyingi holat bu tasvirda ko'rsatilgan. Endi stentlashga umumiy ko'rsatma qachon qo'llaniladi? Demak, stentlash eng avvalo eng asosiy ko'rsatkich bu shu muammo bilan shug'ullanadigan klinikalarda bo'lishi kerak. Ya'ni shu stentlash bilan shug'ullanadigan bir yilda 100'dan 200'dan ortiq stentlash amaliyoti bajariladigan klinikalarda shu amaliyot bajarilishi kerak deb tavsiya qilinadi. Nima uchun? Bir yilda bitta, uchta, beshta amaliyot bajarsa, albatta stentlashda bu kam ko'rsatkich va bunday klinikalarda asorat foizi ham yuqori bo'ladi. Endi stentlashda demak, agarki ko'rsatmaga to'xtaladigan bo'lsak, katta operatsiyalar, ya'ni narkoz bilan qilinadigan operatsiyalar yoki bo'lmasa o'sha boshqa sistemasida, demak, organizmda boshqa patologiyasi bor, masalan, yurak qon tomir sistemasida, nafas olish sistemasida og'ir kasalliklari bor bemorlarda, ya'ni operatsion xavf yuqori bo'lgan bemorlarda mini-invaziv usulda stentlash amaliyoti ko'rsatma bo'ladi. Yoki bo'lmasa yana bir ko'rsatmalardan biri bu restenozlarda, ya'ni qachondir amaliyot bajarilgan qayta tomiri yopilib boryapti. Bunaqa holatlarda ham demak biz ko'rsatma qo'yamiz endovaskulyar usullarga. Mana yana bir misol bu yerda demak uyqu ichki uyqu chap ichki uyqu arteriyasini demak stenozi mana bu yerda stenoz berilgan demak va mana uni stentlash amaliyoti mana ko'ryapsizlar qon oqimi to'liq tiklangan mana bu yerdagi mana stenoz yo'q bo'lgan mana stentni izlari ham bor demak bemorga stentlash amaliyoti bajarilgan va bir yo'li demak bu koronar tomirni ham demak demak mana bemor restenoz bilan bu bemor 10 yil oldin klassik usulda amaliyot bajarilgan bu bemorga demak mana bu mana ko'rsanglar demak chap uyqu arteriyasida stenoz qayta rivojlangan mana ko'rindi. Demak, bu bemorni ham stentlash amaliyoti bajarilgan bemorga ham demak mana stentni ko'rinishi mana qon oqimi to'liq tiklanganligini ko'rishinglar mumkin. Demak, mana bu boshqa bemor 65 yosh bu bemorda ham demak uyqu qon tomirlarida chap uyqu qon tomirida mana stenoz berdi. Demak, mana stent ko'rinyapti. Mana videoni hali qo'ymasdan mana stent ko'rinib turibdi. Demak, ichki uyqu arteriyasiga demak stentlash amaliyoti bajarilgan bu bemorda ham. Demak, patologik deformatsiya endi. Hozir biz gaplashdik, bu hammasi aterosklerozida. Demak, keyingisi bu patologik deformatsiya. Patologik deformatsiya ham demak klassifikatsiyasi Kazanchan Perch agonistmich bo'yicha klassifikatsiyasi bor. Bu mana S-simon deformatsiyalar o'tkir burchak ostida bukilish kinking deyiladi. Boya ko'rsatgan demak halqa bo'lib qolishi bu cooling deyiladi. Ikkilangan bukilish va har xil kombinatsiyali bukilishlar bor. Bukilishni o'zi ham demak qon aylanishini buzilishiga olib keladi.
nima uchun mana endi bu misol qordayam keltiraman. Mana suvni shlangda oqayotgan suvni shlangni agar sekin buksak suv oqimi o'zgaradi. Ma'lum muddat tezlashadi-da, yaxshiroq buksak demak to'xtaydi. Demak mana shu qadar deformatsiya ham demak qon oqimini tezligini o'zgartirib, qon oqimini hajmini o'zgartirib qon aylanish yetishmovchiligiga olib keladi. Mana bunday holatlar angiografik tekshiruvda buni xalq hosil bo'lishi ko'rsatilgan. Demak, patologik deformatsiyalarda amaliyot bajariladi. Bunga ham o'sha ko'rsatmalar, bu o'sha bemorda tranzitor ishemik xurujlarni bo'lishi yoki bo'lmasa bemor agar ishemik insult o'tkazgan bo'lsa ham demak patologik deformatsiyalarda amaliyotda ko'rsatma bu hisoblanadi. Endi amaliyot turlari demak mana rezeksiya, redressatsiya va reimplantatsiya qilib o'z joyiga tiklash yoki bo'lmasa demak o'sha rezeksiya qilib oxir oxir anastomoz qo'yish yoki bo'lmasa sun'iy protezlar yoki autovenoz protezlash amaliyoti bajariladi. Patologik deformatsiyada ko'proq albatta ideal usul o'sha patologik deformatsiya joyini kesib 3x3 anastomoz qo'yish, lekin ko'proq bajariladigan operatsiya bu rezeksiya, redressatsiya va reimplantatsiya amaliyoti bajariladi. Nimagaki ko'pincha o'sha patologik deformatsiya stenoz bilan birga keladi. Ya'ni o'sha bifurkatsiya sohasidagi stenozni ham bartaraf qilish maqsadida demak o'sha bifurkatsiya sohasi kesilib, ortiqcha tomir kesilib, pastga tortilib, demak o'sha reimplantatsiya, ya'ni eski o'zaniga qo'yiladi. Mana patologik deformatsiya bukilgan tomir, ortiqcha tomir mana demak mana bu sohasi kesilib qo'yaptida, demak pastga tortib qo'yilyapti. Demak tomir to'g'rilanyapti bu holatda. Demak, albatta har bir amaliyot keyin asorat bo'lishi mumkin. Demak, bu tizimli asoratlar va lokal asoratlar. Endi mana lokal asoratlarga gematomalar, qon ketish, jarohatli infeksiya bo'lishi yoki bo'lmasa trombozlar yoki bo'lmasa yomon asoratlardan bu mana bo'yin sohasi bo'lgani uchun demak o'sha nervlarni zararlanishi kuzatilishi mumkin va tizimli asoratlar bu infarkt, insult bo'lishi yoki bo'lmasa o'sha insultni gemoragik insultga aylanib ketishi. Endi yana foizlarga to'xtaladigan bo'lsak, demak mana Yevropa, AQSh mamlakatlarida operatsiya qilinadigan bemorlarni ko'p qismi, katta qismi mana 60, 70, 80% bu asimptom darajasida operatsiya qilinadi. Boya biz aytuvdik, to'xtalamiz deb, mana hozir to'xtalamiz. Demak, asimptom darajasida operatsiya qilinadi. Bizda esa mana bizda taxminan bizni klinika 4000, 4500 operatsiyani bajargan bo'lsa, taxminan 40 45% demak insultdan keyin operatsiya qilinadi. Demak, mana Yevropa mamlakatlari AQShda insultdan keyingi operatsiyalar, insultdan keyingi bemorlarni operatsiya qilish foizi 20%gacha bo'lsa, bizda bu foiz 45 taxminan ba'zi yillarda 50% bemorlar insultdan keyin operatsiya qiladi. Asimptom darajasida operatsiya qilamiz, demak 3-4%. Endi bu nima uchun bunaqa past ko'rsatkichlar, asimptom darajasida operatsiya qilishni yutuq tomoni umumiy maqsad ham bemorni insultgacha olib bormaslik. Ya'ni operatsiya qilib tomirni ochgandan keyin bemorda shu qon aylanish buzilishi bo'lmaydi va bemor insultdan xoli bo'ladi. Ya'ni unda insult bo'lmaydi. Asosiy maqsad ham shu. O'shaning uchun asimptom darajasida bemorni topish va uni operatsiya qilish muhim hisoblanadi. Lekin boya aytdik, asimptom darajasida bu bemorlarni topish murakkab, chunki ularda
şikayet etmezlik simptomatike bo'lmaydi. Şikayet bo'lmaydi. Lekin bunu topishni simptom darajasida bemorlarni ko'proq topishni bu screening duplex qilish yotadi. Bizda bu ko'rsatkich past nima uchun? Chunki mana ko'pincha bemorlar masalan bosh og'rig'i bilan yoki qon bosimi bilan yurak kasalliklari bilan kardiolog, nefrolog, boshlarga boradi. Ya'ni kirishi kelishi juda ham qiyin. Demak, mana shu mutaxassislar asimptom darajasida bu bemorlarni topishda katta xizmat ko'rsatishi kerak. Nima uchun? Chunki bu multidisiplinar patologiya. Boya aytganimizdek, qon tomirlarini zararlanishi faqatgina uyqu yoki bo'lmasa faqatgina oyoq tomirlarida bo'lmaydi. Uyqu qon tomirlarini zararlanishi bor, lekin u simptom bermaydi, lekin yurak qon tomirlarida zararlanishi bo'lishi mumkin, simptomli. Masalan, kardiologga boradi bemor. Oyoq qon tomirlarida zararlanishi mumkin. Demak, oyoq muammosi bilan shikoyat qilib keladi bemor. Mana shunday bemorlarni albatta esda tutish kerak, bu multidisiplinar patologiyaligini, bu muammo qondaligini va qayerda tomir bu bo'lishidan qat'iy nazar zararlanishi mumkinligini esda tutsa shifokor demak albatta uyqu qon tomirlarini tekshiradi va bemorni asimptom darajasida aniqlashga muvaffaq bo'ladi. Demak, qaysi mutaxassislar erta tashxislashda ishtirok etishi kerak? Bu albatta kardiologlar, boya aytganimizdek, immunolog shifokorlar, terapevtlar, oftalmologlar ham shu kasalliklarni erta davrda aniqlashi mumkin. Erta davrda aniqlash belgilari masalan bosh aylanishi, bosh og'rishi, tez charchash, uyqusizlik, quloqda shovqin, ko'z ko'rishni buzilishi, masalan xotira pasayishi. Albatta bu shikoyatlar bilan bemor angioxirurgga yoki qon tomir kirurgiga kelmaydi. Bu shikoyatlar bilan mana o'sha umumiy amaliyot shifokoriga chiqishi mumkin. Kardiologga chiqish, terapevtga shikoyat qilishi mumkin. Mana shu belgilarni esda saqlash kerak. Bu belgilar erta belgilar. Mana shu holatlarda uyqu qon tomirlari albatta tekshirilishi kerak. Endi mana nevropatologlar va angioxirurglarga albatta o'zi kech davrda yoki insult bo'lib yoki bo'lmasa o'sha transitor ishemik atakalarda ko'pincha bemorlar keladi. Albatta erta aniqlashni yo'llari bu shu patologiya bo'yicha yosh shifokorlarni, talabalarni boxabar qilish, xabardorligini oshirish va aholi ichida ham shu insult va uni oqibatlari to'g'risida bilimni oshirish kerakligi nazarda tutiladi. Endi keyingi savol tug'iladi. Demak, insult bo'lgan bemorni nima uchun operatsiya qilish kerak? Bu insult bo'ldi. Nima qilamiz operatsiya qilib? Demak, insult bo'lgan bemorni operatsiya qilish kerak qayta insult bo'lmasligi uchun. Nima uchun? Mana insultni sababi demak, ateroskleratik plakcha bemorda insult bo'ldi. Lekin muammoni bartaraf qilmasangiz, ya'ni aterosklerotik plakchani olib tashlamasangiz, qon oqimini tiklamasangiz, mana bu tromblarni hosil bo'lish negizini yo'qotmasak, bemor qayta-qayta insult bo'lishi mumkin. Ko'p bemorlarda 1, 2, 3 bizni demak, praktikamizda 7-8 martagacha insult bo'lgan bemorlar ham bor. Demak, shu qayta-qayta insult bo'lmasligi uchun va o'lim foizi kamaytirish maqsadida, demak, insult bo'lgan bemorlar ham operatsiya qilinishi shart. Bundan tashqari, insult bo'lgan bemorlarda operatsiyadan keyingi davrda reabilitatsiya davri ham ijobiy o'tadi. Ya'ni tiklanish, qo'lni, oyoqni sezilarlilikni ham, demak, operatsiya bo'lmaganlarga qaraganda yaxshiroq, tezroq o'tishi isbotlangan. Va kognitiv o'zgarishlar. Kognitiv o'zgarishlar ham insult bo'lgan bemorlarda
buzuladı. Onun şu operasyondan keyin demek kognitif özgarışlar ham yaxşılanışı uzadı. Şimdi bayağı etkenimizdek demek kirurgik yolladı. Keyingi yol medikamentoz yol. Bu halat kaçan kuzatılır? Demek bayağı kursatmamız bağlıdı. Demek 60-70 faiz stenoz bulsa, aterosklerotik plakça embolagen bulsa, patologik deformasyada bemorda transitor işimik atakalar bo'layotgan bo'lsa yoki bemor insult o'tkazgan bo'lsa ko'rsatma qiladi. Lekin hammada ham buna holat bo'lmaydi. Tekshirdingiz, sizga shikoyat qilib keldi. Poliklinika sharoitida tekshirdingiz. Stenoz darajasi 40%. Bilashkamiz embolagen emas. Bu degani operatsiya kerak emas, bor uyingga o'tir degani emas. Demak, bu bemorni ham davolash kerak. Bu bemorni davolashdan maqsad operatsiyagacha yetkazmaslik, ya'ni o'sha operatsiya bo'ladigan darajagacha yetkazmaslik atrosklerotik bilashkan. Bunday holatlarda demak, biz medikamentoz davoga yondashamiz. Medikamentoz davoni asosiy komponentlari demak o'sha statinlar, ya'ni o'sha aterosklerotik plakchalarning o'sishini to'xtatadigan, kamaytiradigan dorilar, qon aylanishini yaxshilaydigan dorilar, antiagregantlar, antikoagulantlar, ya'ni qon urishqoqligini yaxshilaydigan dori preparatlarni biz beramiz va har yili bir yilda bir marta dupliks tekshiruvini qilamiz, ya'ni plakchani o'sish darajasini ko'ramiz. Agar demak plakcha o'sish darajasi oshib borayotgan bo'lsa va o'sha boya ko'rsatgan ko'rsatmalarimiz ya'ni 60-70 foizdan oshsa, demak keyin biz xirurgik davoga murojaat qilamiz. Bundan tashqari to'g'ri ovqatlanish tartibini ham biz tashviqot qilishimiz kerak, targ'ibot qilishimiz kerak bemorlarni ichida. Ateroskleroz bo'lib aytganimizdek sistemali kasallik, bu yoshga nisbatan o'zgarishdan tashqari ovqatlanish, hayot tarziga ham, hayot tarzidan ham demak iborat bo'ladi, unga bog'liq bo'ladi, ya'ni mana yog'li ovqat yeyish, noto'g'ri ovqatlanish demak spirtli ichimliklar, chekuvchilarda demak mana shu atrosklerotik o'zgarishlarni rivojlanishi tez bo'ladi va kuchliroq bo'ladi. Ana shu to'g'risida ham demak biz shifokorlar gaplashishimiz kerak. Ko'pincha mana operatsiya qilamiz yoki bo'lmasa dori-darmon qilamiz, lekin sog'lom turmush tarzi yoki bo'lmasa to'g'ri ovqatlanish to'g'risida gaplashishni, bemorlar bilan gaplashishni unutmaslik kerak, chunki 50% davo operatsiyadan qilganingizdan keyin ham demak agar u ichib, chekib demak noto'g'ri ovqatlanib yursa, mana boya ko'rsatgan misolimizdek qayta yana yopilib qaytib keladi oldingizga. Demak bu qismi ham, demak suhbat qismi ham, sog'lom turmush tarzi to'g'risida, to'g'ri ovqatlanish to'g'risida qismi ham demak bemor bilan shifokor o'rtasidagi suhbatda muhim o'rinni tutadi. E'tiboringiz uchun rahmat.